assalomu alaykum hammaga ho'p bugungi videoyimiz foydali video bo'ladi inshaalloh ho'p man mana shu o'zbek tilidagi kontentlar haqida inshaalloh qilmoqchiman ya'ni o'zbek tilidagi video kontentlar haqida bugun inshaalloh sizlarga ham ya'ni manga foydasi tekkani uchun sizlarga ham bo'lishishga uh, harakat qilaman ya'ni bugungi bo'lishaganim ya'ni bugungi işte, yo'nalishda man video kontentlar sizlar bilan bo'lishmoqchiman ya'ni o'zbek tilidagi video kontentlar aynan front end yo'nalishida front end ya'ni bizni o'sha veb saytimizni mana shu ko'rib turgan qismilarni oldi qismi bo'lgani uchun ya'ni boshidan boshlamoqchiman ya'ni manga ham foydasi tekgan ya'ni bir nechta veb saytlarni va bir nechta youtube sahifalarni beraman inshaalloh bu ham sizlarga manfaatli bo'ladi degan umiddaman ho'p o'zi frontend yo'nalishini qisqacha ya'ni boshlang'ich bilimdan keyin yuqori darajadagi bilimgacha bo'lgan yo'l qanday bo'ladi o'zi mana bu byerda man chizib qo'yganman ya'ni boshida biz fronten ya'ni yangi kiruvchilar bo'lsa ya'ni dasturlashga birinchi bo'lib internet qanday ishlaydi internet so'rovlar qanday yuboradi qanday qabul qiladi mana shularni ya'ni hosting domain ya'ni internet brauzer qanday ishlashini bilishi kerak ya'ni boshlang'ich kiruvchilar agar ya'ni internetni qanday ishlashini biladiganlar bo'lsa bu ya'ni o'rganishni keragi yo'q lekin boshida tushuncha bo'lsa yaxshi ho'p keyin html css sas yani, texnologiyalarni o'rganish kerak lekin yodda tutinglar bu dasturlash tili emas mana bu yerda ya'ni saidbek arislonov degan akamiz borlar ya'ni u kishi html va css dan juda yaxshi ko'nikmalarni berishgan va amaliyot sifatida bir nechta veb saytlarni yasab ko'rsatishgan va javascript darsliklari bor va undan tashqari har xil ya'ni dasturlash haqida intervyular berib borishadi ya'ni o'zlarini sahifalarida va yana bitta muhammad javohir suratov degan ya'ni oldin najotlarimda dars berishgan va hozirda youtubelari ham bor ya'ni youtube sahifalari mana playlistlarga o'tamiz mana ko'rishlar mumkin bu yerda judayam ko'p darslar bor ya'ni faqat frontendga ya'ni frontendga doir mana sass bu yerda sass yordamida maketlar tuzish va onlayn do'konlar tuzish shtml cs chekerilar orqali ya'ni mana bu yerda ko'rishimiz mumkin HTML, shtl larni shu sahifalarda o'rganishlaring mumkin va botrap degan texnologiyalar ham bor u ham o'sha sahifalarda bor ularna, a, yana boshqa saytlar ya'ni boshqa youtube sahifalar bor ularni yana keyingi darslarimizda ko'rsatib boraman ya'ni keyin Bootstrap bu bo'ladi ya'ni bu Bootstrap bostrap tenalogiyasi shtbl cs yoki CSS'ni ya'ni framework ya'ni ramkasi desak bo'laveradi ya'ni bu ikkovini shunchaki birlashtirilgan varianti bo'lishi mumkin ya'ni bunda tayyor qolipga qoliplar bo'ladi o'sha qoliplarga siz shunchaki ishlatishingiz mumkin masalan tayyor klasslar bo'ladi yoki biron bir tayyor formalar bo'ladi buni ham o'rganib qo'ysangiz ya'ni zarar qilmaydi ya'ni ekranga moslashishda işte, yoki biron bir ua yux dizaynlar qilib turganda ya'ni oson awesome. ya'ni qulaylik tug'dirishi mumkin bu nima ham ya'ni texnologiya ham va keyin buni o'rganib bo'lganingizdan keyin ya'ni bularni har bitta texnologiyani o'rgangandan keyin nima bo'lishi kerak ya'ni bu yerda amaliyot qilib bo'lishi kerak ya'ni amaliyot bo'lmasa bu texnologiyalarni ya'ni o'rganish juda judayam qiyinchilik tug'dirishi mumkin ya'ni buyerga nima deb qo'yamiz amaliyot amaliyot bo'ladi va har bitta texnologiyadan keyin amaliyot bo'lishi shart op ham mana amaliyot bo'lishi kerak frontend yo'nalishda aynan ya'ni amaliyot bo'lmasa bu texnologiyalarni tushunish ham anglash ham qiyin va endi bularni o'rganib bo'ldik amaliyotlar qildik ya'ni saytlarni dizaynini tuzib bo'ldik ya'ni html sa orqali va butstrap orqali ya'ni tayyor bir saytni versga ya'ni dizayn nimasini qilib bo'ldik ya'ni nimani saytni va undan keyin bustrapdan keyin javascript keladi ya'ni javascriptni skriptni boshida o'zini o'rganasizlar ya'ni javascript dasturlash tili bu dasturlash tilini o'zini o'rganasizlar va uni o'rganib bo'lgandan keyin biron bir framworkni tanlaysizlar angular ya'ni texnologiyalarni ya'ni frameworklarni o'rganasizlar bu texnologiyalarni o'rgangani man tavsiya qilaman farhod dadajonov degan bir inson bor o'sha kishi ham ancha boshqa dasturlash tillarida ham ya'ni react haqida algoritm haqida ya'ni uh, javascript mana mongo dv haqida uh, nojs mana javascript asoslari haqida juda ham ko'p ma'lumotlar bor javascript ya'ni aynan javascriptga skriptga uh, ya'ni moslashgan uh, youtube sahifa desak bo'laveradi ya'ni bu yerda angular javascript mana nojslar ham bor ya'ni bekenga doir ma'lumotlar ya'ni bular shunday qiziq ma'lumotlar bor yani, bu yerda ham shularni o'rgansalang bo'ladi keyingi tavsiya qiladiganlarim ya'ni bu yerda angular gslai o'rganganlaringdan keyin sizlarga masalan kerak bo'lib qolishi mumkin bekendga o'tgalarin kelib bo'lsa bu ya'ni o'zlaringni x bog'liq ya'ni bekendda javascriptni ya'ni framework desak ham bo'ladi ya'ni not degan bir frameworki bor u faqat bekinga ishlaydi ya'ni bbu ko'rib o'tganimizdek mana bu yerda not js haqida to'liq qo'llanma ya'ni not haqida qiziq nimalarni olishlar ham mumkin ya'ni video darslarni mana bu yerda hamma ya'ni nimalar ma'lumotlar berilgan bu yerda qanday notjs qanday ishlaydi va uni Uh, framework haqida ham uh, yaxshi tushuntirib berishgan endi yana bir, in the, in bir uh, ya'ni dasturchilarimizdan saud abdulvahid degan yana in bir inson bor ya'ni bu inson uh, ya'ni ko'pincha kiber xavfsizlik bo'yicha va flatter mobile bo'yicha i keyin front end yo'nalishida ham video dars qilishgan va noh haqida ham yaxshi darslari bor bularni ko'rishni ham tavsiya qilaman bu yerda ham yaxshi ya'ni manfaatli ma'lumotlar bor keyingi keyingi insonimiz ya'ni samar badriddinov degan bir inson borbax bu inson ham react j javaskript darslari haqida va angular haqida va uh, ya'ni angular darslari nex js haqida ham bu yerda ham tushunchalar ya'ni video darslar ham berilgan yani bu yerda ham kirib o'zlaringga kerak bo'lgan darslarni ko'rishlaring mumkin keyingi insonimiz botir ziyatov degan inson bor bu inson ya'ni front end haqida mana bu yerda shtml darslar qilishgan va payta haqida darslar qilishgan telegram bot qilishlar va boshlovchilar uchun keyin server haqida jango frameworklari va qiziqarli ya'ni loyihalar qilish haqida ya'ni video videolar chiqarishgan qiziq ya'ni itga moslangan qiziq ya'ni ma'lumotlar bu ya'ni botir ziyotov insonni ya'ni akamizni sahifalarida bor va keyingi insonimiz ya'ni kadirov deb akmal kadirov deb ya'ni sahifalari ya'ni akmal -ak akani bu kishida ham yaxshi darslar bor ya'ni it ga moslangan bu ko'rishlar ham mumkin jonli suhbatlar bor bu yerda keyin frontend haqida ya'ni fikrlar ya'ni umumiy dasturlash teoriyasi haqida yaxshi darslar chiqarishgan ya'ni veb dasturlash bo'yicha frontend yo'nalishi ya'ni bu sahifada sizlar html css bootstrap ya'ni boshqa texnologiyalarni ham javascriptlarni php lekin vekingador texnologiyalarni o'rganishlaring mumkin va yana bitta oxirgi insonimiz bu kishi ham ya'ni yaxshi darslar qilishgan databes bo'yicha mana my scul darslari javaskript c html databeslar postc ya'ni darslari bor payten bo'yicha ham darslar qilishgan hop bugungi hozirgi ya'ni youtube youtube darslar ya'ni video darslar tavsiya qiladiganlar hozircha shulardi endi bo'lsa o'zbek tilidagi yaxshi veb sayt bor ya'ni mana dasturlash tochka uz degan sayt bor bu yerda hozir darslarga kirib mana bu yerda ko'rishlar mumkin juda ko'p ya'ni texnologiyalarga veb sayt qilingan ya'ni bunda dokumentatsiya ya'ni o'sha texnologiya haqida ma'lumotlar o'qishlar mumkin ya'ni masalan html css bootstrap javascript mana express chs php python haqida o'rganishlaring mumkin ya'ni java asosan javaga ixtisoslashgan bo'lsangiz masalan biron bir texnologiyani chegiramiz mana masalan html o'zi nima deb ba'zan o'zi boshlab o'zi yuqori darajagacha yaxshi ya'ni shtmlni o'rgatib qo'yishgan ya'ni tushuntirib qo'yilgan va ya'ni javascriptga javaskriptga endi masalan mana javascriptga kiraylik javaskriptda mana bu texnologiyalar o ya'ni biron bir masalan qaysi bo'lishi mumkin operatorlardan bo'laylik bu yerda operatorlar bo'lishi mumkin ya'ni biron bir funksiyalar bo'lishi mumkin yoki biron bir operatorlar bo'ladi masalan if mana shunga o'xshagan ya'ni, yani mantiqiy operatorlar bo'lishi mumkin yoki matnli operatorlar mana shularga doir mana bu yerda misollar bo'lishi mumkin ya'ni algoritmni rivojlantirgani bu yerda yaxshi mantiqiy ya'ni boshlang'ichga misollar ko'rishlarng mumkin ifga doir for murakkab sikle ya'ni funksiyalar erray yani eraylarga massivga stringga doir misollar ko'rishlaring mumkin ya'ni manbalar haqida ham berishgan bu sayt haqida ham ma'lumotlarni qo'yib qo'yishgan ya'ni endi ingliz tilini biladigan insonlarga man tavsiya qiladiganim java point degan sayt bor ya'ni bu saytda ham ko'p texnologiyalar bor bu yerda frontendan ya'ni back pakenti murakkab darajasigacha ya'ni sql php c shar c plyus java skript java payton hammasida ma'lumot bor mana pastga tushganlar endi o'zi ko'rsatib qo'yilgan mana bu, ya, bu yerda ya'ni, yani bu saytda yu, yuqori darajagacha ya'ni uh, texnologiyalarni ya'ni dokumentatsiyasi qo'yib qo'yilgan ya'ni kirib ko'rib o'rganishlaring mumkin va keyingi saytimiz bu yerda ya'ni ya'ni ma'lumotlar bazasi bilan uh, ishlamoqchi bo'lganlarga ham bu saytni ham tavsiya qilishim mumkin lekin bu sayt ingliz tilidaku lekin ana bunday qilib ya'ni translate qilib o'zbekchaga o'gurib qilsalarg bo'ladi ну lekin ingliz tilida ya'ni ko'rganga ya'ni ingliz tilida o'qib tushunganga yetmaydi va yana bitta keyingi saytimiz bu yerda ham ingliz tiliga moslangan sayt bu ya'ni inglizlar qigan fronn yo'nalishiga bossak mana bu yerda boshidan ketilgan o'zi mana boshidan kirsalaring bootstrapdan boshlab ketibdi html css javascript of your skills javascriptyodeyapti ya'ni ya'ni bu kurslarda shu ya'ni mayo mana shu texnologiyalarni ustiga endi kirib ko'rsatib qo'ygan ya'ni bu yerda mana bu yerda nima qilyapti mana shularni o'qib tushunsalar ham bo'ladi va oxirlarida bir xil kurslarda video darslar ham qilib qo'ygan ekan man kirib ko'rgandim kirib ham o'qib ko'rsalaring bo'ladi mana front fronting yo'nalishda judayam ko'p ma'lumotlar bor bularni kirib ham ko'rsalaring bo'ladi va endi bu oxirgi tavsiyaan saytim ya'ni bu saytda nima bo'lishi mumkin ya'ni sizlar texnologiyalar o'rgandilan ya'ni javaskriptni o'rgandilang ya'ni sizlar asosan bu saytimiz bekinga bog'liq lekin ko'rsatib ketaman ya'ni bekintga kirmoqchi bo'lganlarga ham bu saytda uh, ya'ni haker rank degan ya'ni sayt bor ya'ni haker rank dot com bu saytda bekintga doir masalalar bor uh, mana bu yerda ko'rishlar mumkin python bo'yicha c mana ko'rishla mumkin artile eng ya'ni mashina eaga doir masalanman bu yerda c Ruby, ruи mana shu yerda ko'rishlar mumkin biron bir birontasini bosasizlarda masalan ga bosamiz Python ga bosganimizda mana bu yerda Python fails deyapti ya'ni Python ga doir masalalar bor bu yerda ko'rishlaram mumkin Loop, ya'ni ya'ni sikllarga ya'ni takrorlovchilar funksiyalar juda ham ko'p mana bu yerda ko'rish mumkin list tapga joyir. masalalar bor biron bir birontasini tanlaysizlar masalan f bo'lishi mumkin chga kirasizlarda bu yerda masalan ingliz tilini biladiganlar bo'lsa shu yerdan o'qib shu masalalarni kirib ishlashlaring mumkin lekin licod degan yana bir sayt bor lekin u saytda hamma bilganligi uchun lekin bu sayt ham уровен koda ya'ni o'zlaring kirib biron bir masalaa ishlashlaring mumkin bu algoritmni ya'ni mantiqiy fikrlashni rivojlantirish uchun tavsiya qilib turgan saytim keyin yana bitta youtube sahifa bor programmer uz degan bu saytda ham e, ya'ni bu youtube sahifada ham qiziqarli darslar bor php flatter har xil nimalarda bor ya'ni bu inson ham yaxshi darslar qilganlar Uh, javascript haqida bor php haqida html css uh, c plyus uh, darslarini qilishgan uyerga uh, ham o'zlaring qiziqib shu youtube sahifaga ham kirib ko'rishlaring mumkin va bular mana shu ko'rsatgan manbalarim hammasi inshaalloh sizlarga foyda beradigan degan ya'ni bu youtube sahifalar va veb saytlar frontend yo'nalishini yaxshi o'zlashtirgani ya'ni to'g'ri bu to'liq ya'ni advanced darajaga olib chiqmashi mumkin lekin fronten dasturchiman ya'ni frontend dasturchi bo'lgani yetadi va mana bu saytlarga kirib ham o'zlaringni ya'ni o'zlaringni bilimlaringni ham bo'ladi mana bu yerda bir javascript bo'lishi mumkin mana javascriptga kiramiz javaskriptni bu saytda advanse darajaga olib chiqib quyulgan ya'ni darslarni ya'ni bu yerda докуменtatsiyalari bor kirib o'qib bajarib o'zini misollariana ko'rishlar ham mumkin juda ko'p ya'ni javascriptni yuqori darajagacha qilib buyilgan mana oxirida ko'rish mumkin shuning uchun ya'ni darslar ya'ni o'sha dokumentatsiyalar bo kirib o'qib tushunib ya'ni o'zlaringni ya'ni frontendi nima qilishlaring mumkin ya'ni o'zlaringni tasavvur qilishlaring mumkin ho'p bugungi mana shu tavsiyalarim shulardan iborat ya'ni bu foydali video bo'ladi degan umiddaman inshaalloh sizlarga ham manfaatli bo'ladi degan umiddaman ho'p keyingi foydali videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar salomat bo'linglar